alaykum aziz teletomoshabinlar, Mahalla telekanalining doimiy kuzatuvchilari, efirda Minbar dasturi. Biz bugun ko'rsatuvimizda yana bir muhim mavzuga e'tiborimizni qaratamiz, ya'ni oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish tizimidagi islohotlar mavzusida fikrlashamiz. Mazkur yo'nalishda suhbatlashish uchun studiyamizga bir qator ekspertlarni taklif qilganmiz. Avvalo barchaga tashrif uchun minnatdorlik bildiramiz. Bilasizki, so'nggi yillarda mamlakatimiz yoshlari orasida oliy ta'lim muassasalariga tahsil olishga bo'lgan talab ortib bormoqda. Buni natijasini bevosita topshirilayotgan hujjatlar hajmi sonidan ham ko'rish mumkin. Biz bevosita statistik ma'lumotlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, jumladan oxirgi 7 yilda oliy ta'lim muassasalariga qabul kvotalari 4 barobarga oshgan. Shu bilan birga o'tgan yilda oliy ta'lim muassasalariga 1 milliondan ortiqroq abituriyent hujjat topshirgan bo'lsa, ulardan 300 mingdan ortig'i o'qishga qabul qilingan. Eng muhimi, mana shu qabul jarayonlarida test sinovlarini adolatli olib borish va aynan har bir yo'nalish bo'yicha munosib iqtidorli talabalarni tanlab olishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Endi savol bo'ladi, bu yilgi holat qanday? 2024-yilda oliy ta'lim muassasalariga qabul jarayonlari qanday o'zgaryapti? Qanday yangiliklar bor va shaffoflik qanday ta'minlanyapti? Mazkur savol bilan bevosita ekspertimizga yuzlanamiz. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi axborot xizmati rahbari Nazokat Abduqundozova, marhamat. Assalomu alaykum. Darhaqiqat, mana statistika bilan boshladingiz gapingizni. Statistikaga keladigan bo'lsak, o'sha oxirgi so'nggi 7 yil davomida avval 70 dan ortiq oliy ta'lim muassasalari bo'lsa, hozir 210 tiga 7 oliy ta'lim muassasalari, ulardan demak 67 tasi nodavlat, 110 tasi davlat oliy ta'lim muassasalari va 29 ta xorijiy oliy ta'lim muassasalarining filiallari. Va ularning soni ortishi bilan mana shu universitetlarning oliy ta'lim muassasalarining sifati haqida ham o'ylanish chog'i kelib qoldi. Joriy yildan xabaringiz bor, joriy yilda O'zbekiston uchun juda katta voqea bo'ldi. Dunyoning bizni ikkita universitetimiz, ikkita davlat universiteti, demak, dunyoning top 1000 ta universitetlar qatoriga kirdi. Bu juda ham katta ko'rsatkich, kutilayotgan ko'rsatkich edi. Nima uchun bizni oliy ta'lim muassasalarimiz mana shu reytinglarga kirmaydi degan savollarni ko'p uchratar edik. Endi o'sha reytinglarda ballarimiz yuqorilashini kutyapmiz. Boshqa universitetlar ham, xususan nodavlat universitetlar ham, davlat universitetlari ham yanada ko'proq kirilishi kutilyapti. Demak, 2030-yilgacha bunga muayyan rejalar ham tuzilgan. Endi mana shu demak reytingi baland universitetlarimizga, umuman barcha universitetlarni reytingi oshishi uchun ham avvalambor iqtidorli yoshlarni kirib kelishi juda ham muhim. Albatta, o'qituvchilarning demak malakasi, o'qituvchi professorlarning malakasi, demak o'sha moddiy texnik bazamiz yoki bo'lmasam o'sha kutubxonalar bilan ta'minlanganligi va hokazo, bunaqa ko'rsatkichlar ham juda ham muhim, lekin shu bilan birga aynan iqtidorli talabalarning kirib kelishi ham juda muhim va joriy yilgi O'zbekistondagi qabul, davlat oliy ta'lim muassasalariga qabul ham iqtidorli yoshlarni kirib kelishi uchun maqsad qilingan. Bu demak avval test, avval imtihon, keyin tanlov degan tamoyil ham aynan mana shu maqsadni ko'zlaganki, mana agar misol qilib keltiradigan bo'lsak, avvallari universitetlar qaysidir, masalan, universitetga 180 ball bilan ham kira olmagan bo'lsa, qaysidir universitetga 100 ball bilan ham kirib ketgan hollar bo'lgan. Mana shu holatni olish uchun, aynan iqtidorli o'qigan yoshlarimizni qamrab olish uchun mana shu bugungi, demak, o'sha o'zgarishlar, bu yilgi, demak, islohotlar amalga oshirildi. Albatta, hozir siz aytayotgan o'sha tarixdagi ma'lum bir voqeliklar qaysidir bir talaba bo'lish ishtiyoqida bo'lgan abituriyentlarning qalbida armon bo'lib qolgan, juda yaxshi bir natijalarni ko'rsatgan, ballarni yig'gan, lekin afsuski o'zi o'ylagan oliy o'quv yurtiga kira olmagan. O'sha to'plagan balli bilan respublikamizni ma'lum bir hududidagi oliy o'quv yurtiga kirish imkoniyati bo'lar edi aslida. Bugungi kunda abituriyentlar uchun, yoshlar uchun juda katta imkoniyat yaratilyapti, ularni tanlov imkoniyati ham kengayib boryapti. Endi hozir mana studiyamizda turli oliy ta'lim muassasalaridan mutaxassislarimiz kelgan. Aynan o'zlarini ta'lim muassasalaridagi o'zgarishlardan boshlasak, marhamat.
yangi 2024-2025 o'quv yili qabul jarayonlari O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universitetida ham boshqacha ruhda tayyorgarlik bilan boshlandi. Ya'ni kim O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universitetida ta'lim yo'nalishlari alohida iqtidor talab etadigan ta'lim yo'nalishlari hisoblanadi. Ya'ni u yerda universitetimizda avvalambor testdan oldin kasbiy ijodiy imtihonlar qabul qilinadi. Nimaga deganda sport faoliyati yoki adaptiv jismoniy tarbiya va sport ta'lim yo'nalishlari bo'yicha talabalarda faqatgina testlardan, ma'lum bir fanlar bo'yicha testlardan bilimlar emas, aynan tanlagan sport turlari bo'yicha darajalari, malakalari ham baholanadi. Bu katta e'tibor qaratiladigan jihat hisoblanadi. O'tgan o'quv yillardagi qabul jarayonlarining farqli shundaki, bu o'quv yilida qabul jarayonida alohida iqtidor talab etadigan ta'lim yo'nalishlari uchun ham abituriyentlar uchun ruxsatnomalar joriy etildi. Ya'ni kim avvallari abituriyentlar qayerda ijodiy imtihon topshirish kerakligini, qachon topshirish kerakligini, qachon borish kerak to'g'risida ma'lumotlarni yoki oliy ta'lim muassasasi tomonidan mas'ullar yetkazib berishardi yoki abituriyent o'zi ovora bo'lib kelib bu ma'lumotga ega bo'lardi. Joriy o'quv yildan boshlab ushbu muammolar bartaraf berildi, ya'ni bilim va malakalar baholash agentligi tomonidan ularga ham ruxsatnomalar joriy etildi va abituriyentlar muddatdan oldin qayerda qanday shaklda kasbiy ijodiy imtihonlarni topshirish to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'ldi. Bundan tashqari yuqorida ekspertimiz keltirib o'tdilar, avval test, keyin tanlov tamoyil asosida bo'lib o'tadi jarayonlar. Bu yerda ham kasbiy ijodiy imtihon topshiradigan abituriyentlar oldingi o'quv yillarida faqatgina o'zlari tanlagan oliy o'quv yurtlarida hujjat topshirardi, imtihon topshirardi va u joyga o'ziga o'qishga kirar edi agar yetarlicha ball to'plasa. Bu o'quv yilda o'sha tanlagan ta'lim yo'nalishlari boshqa oliy o'quv yurtlarida mavjud bo'lsa, to'plagan ballar natijasiga qarab boshqa oliy o'quv yurtlarida ham o'qish istagini bildirishi mumkin yoki bo'lmasam, misol tariqasida O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya sport universiteti futbol, sport faoliyat futbol yo'nalishiga o'qishga kirmoqchi abituriyentning o'zi boshqa bir viloyatda, olaylik Buxoro viloyatida, aynan Buxoro viloyatida mavjud, Buxoro davlat universitetida ham sport faoliyat futbol ta'lim yo'nalishi mavjud, ana o'sha joyda imtihon topshirib natijalariga ko'ra O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya sport universitetida tahsil olish imkoniyatiga ega. Bu abituriyentlar uchun keng qulaylik deb ko'rish mumkin. Bal ko'rsatkichiga qarab, to'g'rimi? Belgilanadi. Va endi studiyamizda aynan mana yuqorida ijodiy imtihonlar deb aytyapsiz, test va keyin tanlov jarayonlari bevosita O'zbek tili adabiyoti universitetidan ham mutaxassisimiz borlar. Endi har bir oliy ta'lim muassasasi aynan mana shu imtihon jarayonlariga alohida katta bir tayyorgarlik ko'radi. Ijodiy imtihonlarni olish bo'yicha maxsus komissiyalar tuziladi va har bir o'sha test jarayonlariga tayyorgarlik ishlari, eng muhimi kelayotgan abituriyentni minnatdor qilish, roziligini belgilash va ota-onalarni ularga nisbatan yaxshi ma'noda ijobiy xulosada qolishi, ya'ni turli o'sha shaffoflikni ta'minlashga xizmat qilishi uchun barcha imkoniyatlar qo'llaniladi. Bu nuqtai nazardan aynan sizni oliy ta'lim muassasangizda qanday ishlar amalga oshirilyapti, tayyorgarlik jarayonlari? Bizda universitetimizda shu bu yilgi imtihonlarga juda ham keng imkoniyatlar yaratilgan. Chunki har bir murojaat qilayotgan abituriyentlar va har bir ota-onalarga shu call centerlar tashkil qilganmiz va o'sha yerda har bir fuqaroga qabul jarayonlari haqida ma'lumotlarni berib boryapmiz har bitta ota-onalarga. Hozirgi abituriyentlarimizga bizga endi murojaat qilishgan paytda juda xursand bo'layotgan tarafi ular bizga ko'p murojaat qilayotgani biz kirgan paytimizda budjet bo'lib kirsak yoki kontrakt bo'lib kirsakda keyin o'qish jarayonida yil bir yil mobaynida biz yaxshi ko'rsatkichga ega bo'ladigan bo'lsak kontraktdan budjetga chiqamizmi yoki budjetda o'qiyotgan biz yaxshi o'qimasak budjetdan kontraktga tushamizmi degan savollarni ko'p berishyapti. Mana prezidentimiz tomonidan hozirgi abituriyentlarga juda ham keng imkoniyatlar yaratilgan. Shuning uchun biz ularga tushuntiryapmiz. Chunki hozir bu talabalarning o'rtasida erkin raqobatni keltirib chiqaradi. Chunki hozir bir-biriga qarab o'qiydi talaba. Chunki biz endi shu universitetdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsam, oldin talabalar biz ishlaymiz,
kontraktga pul topishimiz kerak degan vajlarni qo'yishardi. Ya'ni endi hozir bundan buyog'iga o'qiydi, ishlashga hojati yo'q. O'qish kerak, raqobat bo'ladi. Bizda hozir shu narsalarni abituriyentlarga, ota-onalarga tushuntirib boryapmiz. Bu jarayonni, demak, yo'lga qo'yilishi abituriyentlarni talaba bo'lgandan so'ng o'zini oldiga faqatgina endi talaba bo'lgunga qadar mehnat qilgan bo'lsa, endi o'qish jarayonida ham mehnat qilishiga to'g'ri keladi. Ya'ni shunchaki o'qimaydi, vaqtini shunchaki o'tkazmaydi, sifatli ta'lim uchun harakat qiladi. Va aynan mana shu raqobat deb aytayapsiz, raqobat muhiti endi yanada ilg'or shaklda rivojlanadi. Ya'ni endi albatta, masalan, umuman bizda o'zi shunaqa shakllanganki, oliy ta'lim tizimimizda kirish qiyinroq, o'qish oson degan narsa bor edi. Endi hozir kredit modul tizimi qo'shilgan, nimaga barcha oliy ta'lim muassasalariga, xususan davlat oliy ta'lim muassasalari ham ular joriy etilyapti. Hozir shunaqa bo'lib qoldiki, kirish osonroq, lekin o'qish qiyinroq bo'lgan bir sharoit bo'ldi. Bu dunyo amaliyotida ham xuddi shunday. Biz ham demak o'sha jahonga mos oliy ta'lim tizimiga qarab boryapmiz. Bu faqat shuni anglatadi. Bu raqobat faqatgina yoshlarni o'stiradi, ularni o'z ustida ishlashi va bugungi kun yoshlarga e'tibor beradigan bo'lsak, o'qish jarayonida ham til o'rganishi, o'zini sohasini mutaxassis bo'lishi uchun intilayapti. Shu jihatdan mana hozir yoshlarni aynan test jarayonlarida o'z bilimlarini namoyon qilishi va aynan bu jarayonlarni mana yuqorida takror aytyapmiz, shaffoflikni ta'minlashi va bundan abituriyentlarni rozi bo'lishi uchun barcha texnologik imkoniyatlar berilyapti. Ya'ni ularni bevosita yaqinlari kuzatib turibdi har bir jarayonni. Ya'ni turli e'tirozlar bo'lmasligi uchun. Zohid aka, bu boradagi ishlarga ham to'xtalib o'tsangiz. Qabul jarayonlarini shaffof qilish, adolatli o'tkazish uchun bir necha yillardan beri bosqichma-bosqich islohotlar o'tkazib kelinyapti. Shu islohotlarning bevosita yil davomi sifatida may oyida imzolangan o'sha prezidentning 81-son farmonini aytish mumkin. Farmonda 2024-2025 o'quv yilidan qabul jarayonlari oliy ta'lim va oliy va professional ta'lim muassasalariga bir vaqt o'tkazilishi belgilandi. Bu eng muhim yangiliklardan biriki, ya'ni ham oliy ta'lim muassasalariga ham professional ta'lim muassasalariga, ya'ni kollej va texnikumlarga qabul test sinovlari bir vaqtda o'tkaziladi. Bitta imtihon bo'ladi. Ikkinchisi, bu imtihonlarning o'sha avval test va keyin tanlov tamoyilida bo'lishi, bu ham abituriyentlar uchun qulaylik hisoblanadi. Ya'ni birinchi o'sha ro'yxatdan o'tish jarayonida, umuman onlayn ro'yxatdan o'tish jarayonida umuman xabaringiz bor, abituriyentlar bir necha yildan beri onlayn ro'yxatdan o'tadi. Bu ham o'sha shaffoflikning bir ko'rinishi deyish mumkin. Ham qulaylik yaratish ham qulaylik, ya'ni bugun bemalol abituriyent uyida o'tirib, oddiy masalan telefonidan turib test sinovida ishtirok etish uchun o'zi tanlagan yo'nalish bo'yicha imtihonda ishtirok etish mumkin, ya'ni ro'yxatdan o'tish mumkin. Endi birinchi bosqichda, demak, bu yil qabul jarayonlari barvaqtroq boshlandi, ya'ni o'sha farmon bilan belgilangan sanalarda, ya'ni 5-iyundan 25-iyunga qadar davom etdi qabul jarayonlari va birinchi bosqichda abituriyentlar ta'lim yo'nalishini tanlashmadi bu yil. Faqat o'sha mutaxassislik fanlar, ya'ni fanlar majmuasini tanlashdi, ya'ni majburiy fanlar va o'sha o'zlari keyinchalik tanlaydigan ta'lim yo'nalishlariga mos keladigan fanlar majmuasini tanlashdi. Va endi mana shu 25-iyulda yakunlangan bo'lsa, hozir 805 mingdan ortiq abituriyentning test sinovida ishtirok etishi kutilyapti. Ularga o'sha ruxsat berilgan test sinovida ishtirok etish uchun. Va ayni paytda mana shu test sinovlarini o'sha barchani rozi qilgan holda adolatli shaffof o'tkazish uchun tayyorgarlik ishlari davom etyapti. Bunda o'sha respublika bo'yicha katta sig'imli binolar tayyorlanyapti va ularda barcha o'sha abituriyentlarga qulaylik yaratish maqsadida sharoitlar yaratiladi. Endi qabulning ikkinchi bosqichida, ya'ni test sinovlari to'liq yakunlanganidan so'ng respublika bo'yicha abituriyentlarda tanlov imkoniyati bo'ladi, tanlov o'tkaziladi. Bu 15 kun muddatda abituriyentlar o'sha o'zlarining balidan kelib chiqqan holda va o'sha o'zlari tanlagan fanlar majmuasiga mos ravishda 5tagacha ta'lim yo'nalishini va ta'lim shaklini tanlashi mumkin bo'ladi. Va tanlov o'tkazilgandan yakunlangandan so'ng natijalar e'lon qilinadi belgilangan muddatlarda. Va ikkinchi yana keyingi bosqichda biz yuqorida aytdik, kollej texnikumlariga ham bir vaqtda test bo'ldi. Ya'ni o'sha abituriyent testda to'plagan bali bilan
Endi kollej texnikumni tanlovda ham ishtirok etishi mumkin. Bu o'sha 10 kun muddat beriladi abituriyentlarga va o'zlari o'sha xohlagan kasb mutaxassislik bo'yicha unda ham 5 tagacha tanlov bo'ladi. Texnikumlarda yoki kollejlarning tanlovida ishtirok etishi mumkin bo'ladi. Agar ball o'sha darajasi oliy o'quv yurtlariga yetmagan taqdirda texnikumlarda o'qish imkoniyati beradimi bu holat? Endi bu tanlov abituriyentning o'zida. Misol uchun abituriyent test sinovida qatnashgandan so'ng agar u oliy ta'lim muassasasida o'qish istagida bo'lmasa, unda oliy ta'limni tanlovida ishtirok etmasa ham bo'ladi. Faqat kollej texnikum tanlovida ham ishtirok etishi mumkin. U tanlov abituriyentning o'zida. Hukmlar haqida gap ketar ekan, yana bitta katta imkoniyat haqida aytib o'tmoqchimiz. Umuman oliy ta'limga ball yetmagan yoki bo'lmasam shundoq ham texnikumga kirmoqchi bo'lgan yoshlarimiz agarda o'sha 2 yil 11 sinfni bitirgandan keyin demak texnikumga kirishadi, 2 yil davomida o'qishadi va ularning baholari a'lo bo'lsa, ya'ni 50% demak bahosi 5 bo'lsa, qolgani 4 bo'lsa ham ular demak o'sha mos va turdosh oliy ta'lim muassasalarini ikkinchi kursiga qabul qilinadi. Buni ham e'tiborga olishlarini istagan bo'lardik. Bu ham o'sha oliy ta'limga qamrovni kengayotganini, yana yoshlarimizga kengroq imkoniyatlar yaratilayotganini aytib o'tish joiz. Demak, agar masalan oliy ta'lim muassasasiga buyur kira olmadingiz, buni hech qisi yo'q. Siz texnikumga kiravering o'sha ballaringiz bilan. Va shunda yaxshi o'qigan taqdiringizda birinchi kursni qoldirib, ikkinchi kursda o'qish imkoniyati mavjud. Qarang, mana shunday imkoniyatlar ham bor. Bugun barcha yoshlar uchun juda katta imkoniyatlar berilmoqda. Va aynan har bir oliy ta'lim muassasasi kesimida biz tahlil qilar ekanmiz, mehnat bozoridan kelib chiqqan holda talab va takliflar asosida ayrim oliy ta'lim muassasalarida zamonaviy fanlar kiritilyapti, ayrim fanlar umumiylashtirilyapti. Har biri, demak, mehnat bozorining taklifidan kelib chiqqan holda shakllantirilyapti. Aynan kimyo texnologiya institutida bu boradagi o'zgarishlar qanday bo'lyapti? Hozirda Toshkent kimyo texnologiya instituti nafaqat bizning institutda, balki respublikada mavjud bo'lgan 36 ta texnika oliy o'quv yurtlarida va jumladan Toshkent kimyo texnologiya institutida ham shu bu yilgi 2024-2025 o'quv yilida aynan muhandislik sohasida kadrlar tayyorlash bo'yicha ustuvorlik berildi davlatimiz rahbari tomonidan. Aynan o'sha bu imkoniyat shundan iboratki, aynan o'sha ishlab chiqarishda hozirgi zamonaviy ishlab chiqarish korxonalari kengayishi, ularni rivojlanishi va ulardagi yangi sohalarning paydo bo'lishi, yangi ish o'rinlarining paydo bo'lishidan kelib chiqqan holda aynan zamonaviy ishlab chiqarish korxonalarining talablaridan kelib chiqib muhandislik yo'nalishida yangi yo'nalishda klassifikatorga o'zgartirishlar kiritish, yangi o'quv dasturlarini ishlab chiqish va yangi kasblar bo'yicha, yangi sohalar bo'yicha muhandislarni tayyorlash bo'yicha kvotalar ajratilishi yo'lga qo'yilyapti va aynan o'sha muhandislik sohasidagi yo'nalishda kadrlar tayyorlaydigan oliy ta'lim muassasalari uchun bu o'quv yilida aynan bizni institutimiz misolida aytadigan bo'lsa 25%ga kvotalarni oshirilishi, ya'ni o'sha zamonaviy ishlab chiqarish korxonasidagi muhandislarga bo'lgan talab, muhandislar yetishmasligini inobatga olgan holda aynan shu sohalar bo'yicha kadrlarimiz tayyorlashga, yoshlarimizga kengroq imkoniyat yaratish va ularga yangi kasblar, yangi ish o'rinlari haqidagi ma'lumotlarni berish va yangi yo'nalishlarda zamonaviy xalqaro miqyosdagi kadrlarni tayyorlashga bo'lgan yondashuvni biz hozirgi kunda demak jarayonda o'z anaqamizdan o'tkazyapmiz. Institutimiz shu jarayonlar bo'yicha kasblar bo'yicha, mutaxassislar bo'yicha kvotalar shakllantirildi. Va yana bir mana yuqorida aynan ijodiy imtihonlar bo'yicha mana fikrlar bo'ldi mutaxassisimiz tomonidan va aynan ijodiy imtihonlar o'sha ijodiy yo'nalishlariga ehtiyoj bo'lgan yo'nalishlarga demak joriy etiladi. Masalan, aynan sizni oliy ta'lim muassasasida ham aynan buga alohida e'tibor qaratiladi. Xo'sh, hozirgi holat qanday? Hozirgi holatda bugun Toshkent arxitektura qurilish universiteti respublikada arxitektura qurilish sohasida tayanch universitetlardan bittasi hisoblanadi. Ya'ni bugungi kunda bizda dizayn yo'nalishlari bo'yicha ijodiy kasbiy alohida e'tibor iqtidor talab qiladigan kasbiy ijodiy imtihonlar dizayn yo'nalishi bo'yicha mavjud. Lekin afsuski, o'tgan yillar miqyosida qiyoslaydigan bo'lsak, arxitektura yo'nalishi bo'yicha karantindan keyin ijodiy imtihonlar to'xtatilgan edi. Lekin bu o'tgan o'quv yillari davomida ushbu yo'nalishlar, ya'ni bilamizki, arxitektura sohasi ham alohida bir qobiliyat, iqtidor talab qiladigan yo'nalishlardan bittasi bo'lib,
ushbu yo'nalishdagi ijodiy imtihonlarning to'xtatilishi bir qancha sohaga qiziqishi yo'q bo'lgan kadrlarni ham universitetga ya'ni oldin masalan bir nechta universitetni oldindan tanlardi. Bu yil hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan oldin test, keyin o'qish tanlash imkoniyati joriy qilindi. Lekin oldin o'sha 5 ta universitetni tanlagandan keyin abituriyentlarimiz pedagogika yo'nalishlariga yoki sohaga aloqasi bo'lmagan yo'nalishlarga qiziqishi bo'lgan abituriyentlarni ham arxitektura sohasiga kirib qolishiga sabablarni ball darajasiga qarab, darajasiga qarab kuzatganmiz. Endi hozirgi o'zgarishlar ham aynan mana shu avval o'sha testni topshirib, so'ng tanlov qilishi ham ularni o'zini maqsadini aniq yo'naltirish uchun xizmat qiladi. Sohaga qiziqishi bo'lgan abituriyentlarni, masalan, arxitektura sohasiga ma'lum bir darajada qiziqishi bo'lgan abituriyentlarni ushbu universitetga qabul qilish uchun katta imkoniyatli eshigini ochib beradi. Albatta, har bir jarayon shunchaki bo'lmayapti. Aynan mana shu o'zgarishlar ham aynan abituriyentlarni o'zini maqsadini aniq qo'ya olishi uchun xizmat qilyapti. Endi u shunchaki ko'r-ko'rona ayrim o'sha oliy ta'lim muassasalarida balim yetdi deb o'qimaydi, balki o'zini aniq maqsadini qo'yadi. Demak, u ijodkor bo'lmoqchimi, dizayner bo'lmoqchimi yoki jurnalist bo'lmoqchimi, o'zini aniq yo'nalishini qo'yadi va shunga qarab harakat qiladi. Bu ham katta bir imkoniyat. Va yana bir savol bo'ladi. Hozir mana bilimni baholash agentligidan mutaxassislarimiz bor. Hozir mana yuqorida shaffoflik va barchani abituriyentlarni ma'lum bir jarayonlarni kuzatish imkoniyatini berish borasidagi imkoniyatlar haqida gapiryapmiz. Endi aynan bu jarayon yildan yilga rivojlanib boryapti. Video kameralarni o'rnatilishi, ularni bevosita yaqinlari tomonidan kuzatuvlarni olib borishi va aynan turli o'sha munozarali holatlar bo'lganda aynan mana shu jarayonlar orqali bevosita ularga munosib javob qaytara olish holatlari yoki aksincha bo'lganda ham. Umuman olganda, endi bu yildan yilga o'zgarib borayotgan texnologik imkoniyatlarda yana qanday yangiliklar kiritilmoqda tizimda? Marhamat, agar mutaxassislarimizga fikrlar bo'lsa. Yuqorida juda ajoyib fikrlar bo'ldi. Bu yilgi tamoyil boshqa yillardan farq qiladi, chunki avval test, so'ng tanlov tamoyili juda ham bir abituriyentlar uchun ham, ota-onalar uchun ham umuman ilm istagida bo'lib, oliy ta'lim muassasasiga qabul qilinishni xohlayotgan har qanday talabgorlar uchun juda ham keng imkoniyatlar ochib beradi, chunki siz o'zingizni ilmiy salohiyatingizdan kelib chiqqan holda test sinovlarini topshirasiz va test sinovlarida o'zingizni iqtidoringiz yetgan darajada balingizga qarab, reyting balingizga qarab oliy ta'lim muassasasini keyinchalik tanlash imkoniyati berilyapti. Bu borada abituriyentlarimizga bilim baholash agentligi tomonidan ham yildan yilga o'sha texnologik jarayonlar to'liq takomillashtirib boriladi, chunki bilasiz, har bir o'zini tamoyilda ishlash uchun ma'lum bir texnik sharoitlar zarur bo'ladi. Ya'ni bu yil o'sha tanlab olingan katta sig'imli binolarni to'liq kuzatuv kameralari har bir guruhga bir donadan o'sha kuzatuv kameralari jihozlangan. Bu har qanday nizoli holatlar yoki bo'lmasa abituriyentlarimizda har qanday o'sha boshqa holatlar, noqonuniy holatlar aniqlangan taqdirda, hatto o'sha test sinovlari yakunlangandan so'ng ham ularni chetlatish ko'rish masalasi bor, chunki bu o'tgan yilgi, undan oldingi yil tajribalarimizda sinovdan o'tgan ayrim abituriyentlarimiz o'zining kitoblar varag'ini yoki javoblar varag'ini yirtib olib chiqishga yoki boshqaga uzatish harakatida bo'lgan va ular o'sha o'tgan yil kuzatgan bo'lsa, ular o'sha test jarayonlaridan chetlashtirilgan. Bu albatta o'sha texnologik jarayonlar buning yechimi hisoblanadi. Endi talablar qanday qo'yiladi mana abituriyentga? Imtihonga kirishdan oldin har doim tushuntirilgan, to'g'rimi? Mana shu talablarni yana bir marotaba aytib o'taylik. Abituriyentlarimiz uchun talablar doimo o'sha bir xil, ya'ni o'zlari bilan har qanday telekommunikatsiya aloqa vositalarini va o'sha adabiyotlarini o'sha o'ziga yozib olgan har xil shpalka ko'rinishidagi taqiqlangan vositalarni yoki quloqqa taqadigan quloqchinlarni har qanday turini olib kirmaslik talabi tushuntiriladi. Bu avvalambor tushuntiriladi. Birinchidan, bu o'sha ruxsatnomalarda eslatma shaklida berib o'tiladi. Shuningdek, binolarga kirish vaqtida eslatma shaklida taqiqlangan vositalar ro'yxati turibdi. O'sha ro'yxat orqali abituriyentlarimiz binoga kirishda tekshiruvdan o'tkaziladi. Bu bir marotaba o'tkazilmaydi, 2-3 ta tekshiruv punktlaridan o'tkaziladi. Tekshiruv punktlarida aniqlangan taqdirda abituriyentlarimiz o'sha yerda o'zida da'vatnoma qilinib, chetlashtirish chorasi ko'riladi. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak, chunki u yerda jamoatchilik nazorati degan narsa ham ishlashi kerak. Jamoatchilik nazorati shunday tartibki, u abituriyentning bir o'zi o'qishga kirish uchun emas, bu kurash, ya'ni raqobat muhit.
u yerda abituriyent reyting balliga qarab yuqoridan pastga qarab olinadi. Ya'ni abituriyentlarimiz yonidagi yoki yon atrofida shunaqa noqonuniy holat bo'layotgan bo'lsa, albatta guruh nazoratchisiga yoki bino rahbariga chaqirib, ularni ogohlantirish kerak yoki mana shunday holat bo'layotganini o'zlari aytish ham bu katta jamoatchilik nazoratidan bir usullardan biri hisoblanadi. Shuning uchun eslatmalarda, barcha tegishli yozuvlarda, abituriyent stollarda ham eslatmalarda barchasida yozilgan taqiqlangan vositalardan foydalanmaslik va o'sha belgilangan vaqtda test sinovlari tartib qoidalariga amal qilgan holda, nazoratchining ko'rsatmalaridan chiqmagan holda test sinovlarida ishtirok etib chiqish ko'zda tutilgan barchasi. Hech qanday shubhaga o'rin yo'q. Demak, barcha kuzatuv imkoniyatlari yo'lga qo'yilgan. Va yana bir savol bo'ladi. Yuqorida mana Zohid aka aytib o'tdingiz, demak, abituriyent ma'lum bir ballni to'plagandan so'ng tanlov imkoniyatini hal etishi kerak bo'ladi. Mana shunday holatlarda oliy ta'lim muassasalari o'zlarining takliflarini ham beradimi yoki faqatgina abituriyentning o'zining ixtiyoridami tanlov imkoniyati? Taklif bo'lmaydi. U yerda o'sha butun ta'lim yo'nalishlari aks etadi va demak abituriyent o'zi tanlagan o'sha fan majmuasiga mos keladigan ta'lim yo'nalishi chiqadi. O'sha ta'lim yo'nalishini tanlash kerak 5 tagacha. Bu endi har bir ta'lim yo'nalishida kvotalar bor. 5 tagacha tanlasa baribir bittasida ta'lim oladi, to'g'rimi? Bittasi. O'zi bu yerda mana aytganingizdek, o'sha oliy ta'lim muassasalari o'zini taklif qiladimi degan savolga bular yil davomida o'zini taklif qilib borishi kerak. Avvalambor u yerdagi masalan sayti zo'r ishlashi kerak. O'zi masalan yaqinda mana top 500 ta universitetlarning vakillari O'zbekistonga kelib, ular bir taqdimotlar o'tkazishdi. Shunda ular ham albatta iqtidorli yoshlarni o'zlarining universitetlari ko'p qabul qilinishini ta'minlash kerak. Hattoki masalan o'zi butun dunyoda shunaqa ekanki, top nechtalikka kirganiga odamlar uncha ahamiyat ham bermas ekan, birinchi navbatda saytiga kirib ko'rar ekan. Qanaqa sayti degan savolga javob. Demak, bizning oliy ta'lim muassasalarimiz ham raqobatbardosh bo'lish uchun avvalambor saytini demak, chiroyli ko'rinishga keltirib, u yerda to'liq ma'lumotlar bilan ta'minlanishi kerak. Ya'ni, masalan, u yerda nechta talaba o'qiydi, qanday yo'nalishlar bor ichida, umuman uni bitirgandan keyin qanday mutaxassis bo'lib chiqadi, ish bilan ta'minlanganlik darajasi qanaqa, qanday professor o'qituvchilar u yerda dars beryapti. Ya'ni bizda ham xuddi xorijdagidek, masalan, maktabni bitirgan abituriyent men palon domlada o'qiyman, palon professorning shogirdi bo'laman degan savolga javob berish kerak o'ziga va shunga qarab kirish kerak. Bunga endi qadamma qadam mana bugun mana bu yilgi demak, o'sha o'zgarishlardan keyin mana shunday yo'nalishda ketamiz. Demak, har bitta oliy ta'lim muassasasini o'zini imidji ustida, o'zini demak, o'sha reklamasi ustida ishlashi kerak bo'ladi. To'liqonli tasavvur hosil qilish kerak ekan abituriyent kirgandan so'ng mana shu oliy o'quv yurti, har bir oliy o'quv yurti haqida biz keyinroq tahlil qilishimiz kerak. Aynan jismoniy tarbiya yo'nalishida ham mana yillar kesimida har bir oliy o'quv yurti o'zini faoliyatini tahlil qiladi, prognoz qiladi. Yillar kesimida qamrov darajasi qay darajada o'zgaryapti, oshayaptimi, yangi yo'nalishlar kiritildimi? Joriy o'quv yili uchun qabul jarayonlari boshlangan paytda e'lon qilingan bu O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universiteti sportning 45 ta turi bo'yicha abituriyentlari qabul qilinadi. Bundan tashqari adaptiv jismoniy tarbiya va sport yo'nalish o'tgan o'quv yildan boshlab joriy qilindi. Ya'ni kim nogironligi mavjud bo'lgan, imkoniyat cheklangan sport bilan shug'ullanuvchi sportchi talabalar uchun, sportchilar uchun ularga murabbiylik olib borish uchun alohida yo'nalish bu. Ya'ni sog'lom abituriyentlar topshirib, u yerda o'qib, keyin nogironligi mavjud sport bilan shug'ullanuvchilarga murabbiy, trener bo'lib chiqishadi. Alohida bu ham iqtidor talab etadi. Demak, yildan yilga sportning turlari ortib boryapti. Bu albatta yuqorida ta'kidlaganingizdek, o'sha mehnat bozorining taklifiga ko'ra bu shakllanib boradi. Hozirgi kunda ham respublikamizda bir qator sport turlari bo'yicha oliy ma'lumotli kadrlarga ehtiyoj mavjud. Bu doimiy ravishda Sport vazirligi tomonidan ma'lumotlar berib e'tirof etib ketiladi. Ya'ni ish beruvchi sport ta'lim muassasalari tomonidan Sport vazirligi orqali universitetga kelib tushadi va ushbu takliflar asosida yildan yilga sport turlari bo'yicha malakali oliy ma'lumotli mutaxassislar tayyorlash uchun ishlar olib borilmoqda. Shu bilan birgalikda aynan sportning olimpiya va paralimpiya turlariga kirgan turlarni rivojlantirish, bundan tashqari milliy sport turlarini rivojlantirish
bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Tushunarli, endi yana bir savol bo'ladi. Mana aynan nafaqat abituriyentlarni talaba bo'lish imkoniyati qabul qilish jarayoni, balki ularni aynan bilim darajasini keyingi o'sha o'quv jarayonida rivojlantirish masalasi ham turibdi. Endi mana mutaxassislarimizga yuzlanmoqchiman. Aynan xalqaro miqyosda, xalqaro talablar doirasida talabalarni o'qitilishi uchun qanday yangi mexanizmlar, yangi metodlar qo'llanilyapti o'quv jarayonida? Qanday imkoniyatlar bo'lyapti? Umuman oliy o'quv yurti o'z imkoniyatlarini qanday rivojlantiryapti so'nggi yillarda? Marhamat. Masalan, bizni Toshkent kimyo texnologiya institutini misolida aytadigan bo'lsak, mana hozirgi kunda qabul jarayonlari bilan birgalikda yana bitta narsani aytib o'tib ketish kerak bo'ladi. O'zimizni o'sha davlat oliy ta'lim muassasalariga va mana shu malakalarni baholash markazi tomonidan tashkil etiladigan test imtihonlaridan tashqari xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikdagi qo'shma ta'lim dasturlariga ham qabullar e'lon qilingan. Demak, mana shu qabul jarayonidagi aynan shu o'zgarishlar ham, demak, o'sha talabalar, abituriyentlarimizga yana qo'shimcha bir imkoniyatlar beradi. Masalan, deylik, bal nuqtai nazardan yoki bo'lmasam kvota yoki ajratilgan o'rinlar nuqtai nazardan agar abituriyentda imkoniyati yetmaydigan taqdirda unda yana qo'shimcha imkoniyat qo'shma ta'lim dasturlarida o'qish imkoniyati bo'ladi. Bu qo'shma ta'lim dasturlarida aynan siz aytib o'tganingizdek o'sha xorijiy hamkor oliy ta'lim muassasalaridan aynan yetakchi o'sha mutaxassislarni o'quv jarayoniga jalb etish masalasi albatta yo'lga qo'yilgan va shu bilan birgalikda nafaqat xorijiy oliy ta'lim muassasalaridan balkim mana shu hozirgi kundagi zamonaviy ishlab chiqarish korxonalaridan mutaxassislarni jalb etish masalasi ham demak dolzarb hisoblanyapti va amaliy jarayonlar olib borilyapti. Bunda davlatimiz rahbarini mana 2024-yil 20-iyundagi aynan muhandislik sohasidagi kadrlar tayyorlash bo'yicha bergan topshiriqlarida shu topshiriqlardan bittasi shuki, bu dual ta'limni yo'lga qo'yish, ya'ni yangi o'quv yilidan boshlab dual ta'lim tizimini shaklini yo'lga qo'yish. Bu ya'ni aynan talaba o'qish bilan birgalikda ishlash imkoniyatiga ham ega bo'ladi. Ya'ni bu ham o'qib, ham ishlagan vaqtda u amaliyot bilan nazariyani birgalikda olib boradi va kelajakda nima deydi bir aksiyaga o'xshab, masalan, mening korxonam, mening kelajakdagi ish o'rnim degan masalan mazmunda u o'zining kelajakdagi karyerasini, o'zining kelajakdagi zamonaviy ishlab chiqarish korxonalaridagi o'rnini ko'ra biladi. Ya'ni u shu bilan birgalikda o'quv jarayonida mana qaysi fanlarni ko'proq o'zlashtirish kerak. O'quv jarayonida aynan qaysi bilimlarni ko'proq egallash kerakki, u ishlab chiqarishda aynan zarur bo'ladi. Masalan, texnika sohasini fanlari, mexanika bo'yicha, zamonaviy, masalan, dizayn, zamonaviy loyihalash bo'yicha bilimlarni egallash kerakmi? Yoki bo'lmasam shu sohada aynan xorijiy oliy ta'lim muassasalaridan taklif etilgan professorlar tomonidan yangi bilimlarni egallash imkoniyati aynan hozirgi kunda to'la to'kis imkoniyati bor va shu o'rinda aytib qolishimiz kerakki, hozirgi kunda aynan abituriyent bo'lib kelajakda talaba bo'lishni orzu qilgan talabalarimizga juda ham keng imkoniyat eshiklari ochilgan. Tushunarli, rahmat, marhamat. Bu borada Toshkent arxitektura qurilish universitetidan bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Birinchidan, xorijdan yetakchi professor o'qituvchilar taklif qilinsa, bizda yana bir quvonarli holat qilib aytsak bo'ladi. Ya'ni bir necha yillardan buyon xorijiy yetakchi oliy ta'lim muassasalari bilan birgalikda turli loyihalar, workshoplar yo'lga qo'yilgan. Ya'ni bizning talabalarimiz xorijga borib, mana o'tgan yillar davomida Shvetsariyaga, Italiya, Koreya, buyil mana avgust oyida Malayziyaga borib, qisqa muddatli turli workshoplarda, turli tanlovlarda xorijlik talabalar bilan birgalikda hamkorlikda ish olib borishyapti. Bu har yil an'anaga aylandi desak ham bo'ladi. Undan tashqari respublikadagi arxitektura qurilish sohasidagi yetakchi loyiha qurilish tashkilotlarida bevosita malaka oshirish imkoniyatlari yaratilgan. Ya'ni 3-chi, 4-chi bosqich talabalarimiz, ayniqsa arxitektura sohasi bo'yicha 50-60% talabalarimiz уже 3-chi, 4-chi bosqichda ish joylari deyarli aniq. Ya'ni o'qishdan tashqari borib o'zini faoliyatini davom ettirmoqda. Albatta, bu hammasi amaliyot bilan bog'liq. Amaliyot bilan chambarchas bog'liqligi
Tushunarli. Hozir yana izohdagi sizga murojaat etmoqchiman. Mana yillar kesimida har yili bo'lib o'tadigan mana shunday test imtihonlaridan so'ng mana ballar aniq bo'ladi. Eng yuqori ballar umuman ball ko'rsatkichlari. Endi yillar kesimida mana shu abituriyentlarni bilimini baholashda qanday o'zgarishlar bo'lyapti? Ballar yuqorilab boryaptimi yoki pasayish holatlari mavjudmi? Umuman tahlillar qilinadi, to'g'rimi? To'g'ri, tahlillar bo'ladi. Ballar yillar kesimida, yo'nalishlar kesimida. Endi bu biz agentlik tomonidan o'tkaziladigan test sinovlari bu ayniqsa kirishda ko'proq bilimni baholash emas, saralashga qaratilganligi uchun ta'lim yo'nalishlarida turli xil bo'ladi. Endi bu masalan qaysidir talab yuqori bo'lgan ta'lim yo'nalishlarida o'tish ballari abituriyentlarning ko'rsatkichlari yuqori bo'ladi. Endi talab pastroq bo'lgan yoki abituriyentlar kamroq topshiradigan yo'nalishlarda bu pastroq ko'rsatkichga ega bo'lishi mumkin. Lekin bu tahlil qilib boriladi va shu tahlillar jarayonida mana bu yilda abituriyentlarga imkoniyat bo'layaptiki, o'sha tanlov jarayonida oxirgi 3 yillik o'tish ballari ularga havola qilinadi. Ya'ni bizda o'sha mandat.uz saytimiz bor. Shu saytda abituriyentlar ertaga o'sha test sinovlari yakunlanib, tanlov jarayonlari boshlangandan so'ng mana shu sayt orqali oxirgi 3 yildagi o'tish ballarini tahlil qilgan holda o'zlarining tanlovlarini amalga oshirishi mumkin. Ya'ni o'zi tanlamoqchi bo'lgan ta'lim yo'nalishlarida o'tgan yillarda o'tish ballari qanaqa bo'lgan. Mana shundan kelib chiqib ular o'sha tanlovni qilish kerak bo'ladi va tanlov qilish bilan birgalikda abituriyentlarda yana tanlov ustuvorligi degan narsa ham bor. Ya'ni u o'sha davlat grantini tanlaydimi yoki davlat granti to'lov kontraktini tanlaydimi. Mana shu holatlarda ham o'tgan yillardagi ballarni tahlil qilgan holda tanlovda ishtirok etish mumkin. Tushunarli va hozir aynan mana shu ta'lim sifati haqida gapirar ekanmiz. Aynan test savollariga ham ko'proq fikrlar, mulohazalar bo'ladi-da abituriyentlar tomonidan. Mana yillar davomida test savollari qay darajada o'zgaryapti? Ayrim holatlarda murakkablashdi yoki ancha yengillashdi degan fikrlar ham bo'ladi-da. Bunga qanday munosabat bildiramiz? Test savollariga kelganda, test savollari avvalo test topshiriqlari deymiz. Test topshiriqlari o'rta ta'lim maktablarining o'quv dasturlari asosida shakllantiriladi. Bu o'sha tegishli vazirliklar tomonidan tasdiqlab berilgan o'quv dasturlari tomonidan dasturlar asosida shakllantirilib, bu ekspertlar tomonidan tuziladi va har o'sha o'quv yilida bu shakllantirilgan test topshiriqlari bir necha bor aprobatsiyadan, ya'ni sinovdan o'tkaziladi. Bu sinovlar ham o'sha maktab umumiy o'rta ta'lim maktablarining akademik litseylarining o'sha bitiruvchi kurs talabalari o'rtasida aprobatsiya sinovlari butun respublika bo'ylab o'tkaziladi hamda mana shu aprobatsiya natijalari asosida bu topshiriqlar tahlil qilinadi va tahlil qilinib o'sha kamchiliklar bo'lsa bartaraf qilish holatlari ko'riladi. Umuman test sinovlarigacha test topshiriqlari bir necha bosqichli tahlillardan o'tkaziladi. Bu ilmiy tahlil qilinadi va endi o'tgan yillarda ham aytilgan asosan o'sha 3 ta qiyinlik darajadagi savollar beriladi. O'sha qiyin, o'rta va sodda oddiy qiyinlik darajadagi savollar beriladi. Umuman savollar bugungi kunda umuman har doim ham umumiy o'rta ta'limning o'quv dasturlari doirasida bo'ladi. Undan tashqarida bo'lmaydi. Bu o'zi mana shu o'quv dasturlari asosida shakllantirilishi tegishli normativ huquq hujjatlar bilan ham belgilab qo'yilgan. Tushunarli. Hozir mana biz imkoniyatlar, o'zgarishlar haqida gapiryapmiz. Biz bevosita qiyosiy tahlil qiladigan bo'lsak, ortga bir nazar tashlasak, avvallari abituriyentlar shu masofaviy jihatdan va aynan oliy ta'lim muassasalariga kelish jarayonlari, hujjat topshirish, umuman har bir jarayonda juda ko'p ovoragarchiliklar bo'lar edi. Bugun hozir texnologik davrda har bir jarayonni bevosita o'sha qo'lidagi gadjetlar orqali bajaryapti. Hatto o'sha test sinovlari natijalarini ko'rish imkoniyati ham aynan mana shunday onlayn shaklda amalga oshirilyapti, o'zining tanlovlarini e'lon qilinishi. Bu har jihatdan mana oldindan har bir o'sha ijodiy imtihonlar ham ma'lum qilinadi deb aytyaptilar mutaxassisimiz. Bu ularga turli ovoragarchilik, vaqtini behuda sarflash va boshqa bir omillarga yo'l qo'ymaslik uchun xizmat qilmoqda. Endi mana yuqorida Nazokat opa aytib o'tdingiz, har bir oliy ta'lim muassasasi o'zini imiji ustida ishlashi kerak, harakat qilish kerak. Endi bugungi kunda har bir ta'lim muassasasida pedagoglarga ham alohida talablar qo'yiladi. Bugungi kunda mamlakatimiz miqyosida oliy ta'lim muassasalarining umumiy miqyosdagi imiji, pedagoglar salohiyatini qanday baholay olamiz? Texnika sohasida, texnologiyalar sohasida agar to'xtaladigan bo'lsak, albatta bugungi kundagi professor o'qituvchining imiji bu dunyo standartlariga albatta javob berish kerak. Birinchi navbatda har bir professor o'qituvchi
oliy ta'lim muassasasida ishlayotgan professor o'qituvchi albatta o'zini ustida ishlash kerak, o'zini rivojlantirish ustida ishlash kerak. Til bilish darajasi, zamonaviy bilimlarni o'rganish darajasi, xorijiy oliy ta'lim muassasalarida yetakchi turdosh bo'lgan oliy ta'lim muassasalarida va ishlab chiqarish korxonalarida stajirovkalar o'tishi, qisqa muddatli xorijiy stajirovkalardan o'tishi va o'zlarini aynan o'sha dars beradigan fanlari bo'yicha, predmet bo'yicha, fan bo'yicha yangiliklar, o'quv dasturlariga, ishchi fan dasturlariga, syllabuslarga o'zgartirishlar kiritib borishi va o'zini hozirgi kundagi yoshlarimizga mos holatda, ya'ni yoshlar, bugungi yoshlar bu bundan 10 yil oldingi, 15 yil oldingi yoshlardan tubdan farq qiladi, chunki bugungi kunda texnologiya rivojlanyapti. Aynan ishlab chiqarishlardagi o'sha raqamlashtirilgan texnologiyalar yo'lga qo'yilgan va hozirgi kundagi o'sha loyihalash jarayonlarini aytadigan bo'lsak ham, har bitta o'sha oliy ta'lim muassasasida texnika, oliy o'quv yurtida faoliyat yuritadigan professor o'qituvchilar albatta zamonaviy loyihalash tizimlari, dasturlari va hozirgi kunda xorijda qanaqa ishlar amalga oshirilyapti va xabardorligi, zamonaviy ishlab chiqarish korxonalari qaysi yondashuvni aynan talab qilyapti? Shu borada o'zini ustida ishlash kerak, talab etilyapti hozir. Tushunarli. Bunda o'sha imij ma'nosidagi to'xtaladigan bo'lsak ham, o'sha imij shunday bo'lish kerakki, o'qituvchi, ustoz albatta har doim ustoz bo'lib qolish kerak va u talabaga bir umrlik bilim berish mahorati, uni bergan ilmi, bergan tarbiyasi albatta kelajakda talaba nafaqat ishlab chiqarishda yoki bo'lmasa biron bir korxonada xodim sifatida ishlashida, balkim u yetuk inson bo'lib, komil inson bo'lib rivojlanishida ham o'zini o'rniga ega bo'lish kerak. Yuqorida aynan davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan o'sha farmon, qarorlar, umuman mana shu sohaga tegishli bo'lgan qonunchilik haqida ham fikrlar bo'ldi mutaxassislarimiz tomonidan. E'tibor beradigan bo'lsak, aynan mana shu qabul jarayonlarini adolatli olib borishda ham davlatimiz rahbari tomonidan alohida muhim qadam tashlanmoqda. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi prezidentining oliy ta'lim tashkilotlariga o'qishga qabul qilish va davlat buyurtmasini joylashtirish tizimini takomillashtirish to'g'risidagi farmoni qabul qilingan va aynan mana shu farmon mazmun mohiyatida bir qator, demak, masalalar qo'yilgan. Aynan mana shu masalalar mohiyatida davlat buyurtmasi bo'yicha kvotalar taqsimotida muhandislik, tibbiyot, aniq va tabiiy fanlar bilim sohalariga ustuvorlik berilishi ham nazarda tutilgan. Mana yuqorida mutaxassisimiz aytib o'tdilar. Aynan bu ham aynan bugungi kundagi talablardan kelib chiqqan holdami? Baribir har bir oliy o'quv yurti bu bo'yicha ma'lum bir tahlillarni havola etadi. Shunday emasmi? Albatta, ishlab chiqaruvchilarni talablariga asosan kvotalar ishlab chiqariladi. Chunki hozir endi shunaqa davr keldiki, O'zbekistonda ishlab chiqarish rivojlanishi kerak. Umuman iqtisodiyotimiz rivojlanishi uchun hozir muhandislarga, texnik xodimlarga ehtiyoj katta degan xulosaga kelindi. Sababi birorta kattaroq kompaniya investitsiya olib kirmoqchi bo'lsa O'zbekistonga, biz aholimiz ko'pligiga yoki bo'lmasam qandaydir resurslarimiz borligiga yoki qandaydir iqtisodiy bir sharoitlar yaratilganiga emas, aynan sifatli kadrlar bormi degan savolga javobni kutadi. Va agarda bizda yetarli darajada texnik xodimlar, yetarli darajada muhandislar bo'lmasa, demak ular investitsiya kiritish haqida, demak, fikrdan qaytib qolishi ham mumkin. Aynan mana shu masalalar, demak, o'sha istiqboldagi vazifalarda ham, demak, hozirgi sharoitimizda ham aynan muhandislarga bo'lgan katta ehtiyoj mavjud bo'lgani uchun ham hozirda mana shu kvotalar, aynan mana shu muhandislik sohasidagi kvotalarimiz, texnik xodimlar, texnik mutaxassisligi sohasidagi oliy ta'lim muassasalari va yo'nalishlariga kvotalar, demak, oshirildi va ularga bo'lgan, demak, talab, ehtiyoj va hozir mana aytyapmiz, o'sha aytganlaridek 36 ta texnika sohasidagi oliy ta'lim muassasasi bo'ladigan bo'lsa, ularda oliy muhandislik maktablarini tashkil etish haqida ham, demak, ishlar olib borilyapti joriy yildan boshlab. Mana shu maktablarda ham, demak, o'sha oliy toifadagi injenerlarni, muhandislarni yetishtirish bo'yicha ishlar amalga oshiriladi. Endigi
vazifa demak ular faqatgina bor uskunalardan emas, balki o'zlari ham yaratuvchi, o'zlari ham demak o'sha yangi uskunalarni, yangi texnologiyalarni yaratuvchi muhandis kadrlar bo'lib yetishlari uchun demak sharoitlar yaratiladi, ularga demak o'sha nima o'qish jarayonlari ham shunga moslashtiriladi. Rahbar tomonidan berilgan topshiriqlar yana bittasi bu ilg'or muhandislik maktablarini tashkil etish. Ilg'or muhandislik maktablarini tashkil etish nimaga asosan e'tibor qaratiladi? Bu qanday maktab va bu muhandislar qanday tayyorlanish kerak? Aynan o'sha hozirgi kundagi zamonaviy ishlab chiqarish korxonalarining muammolar portfeli shakllantirilyapti va o'sha muammolar portfeli, ya'ni o'sha korxonaning loyihasi. Bu loyiha asosida kadrlar tayyorlash, loyiha asosida muhandislar tayyorlash. Bu aynan hozirgi kunda ko'rib chiqilyapti, ishlar olib borilyapti. Xorijiy universitetlarni, Rossiya universitetlari, Yevropa universitetlari va shu kabi hozirgi kundagi muhandislik sohasida yetakchi bo'lgan xorijiy oliy ta'lim muassasalarining tajribalari o'rganilyapti va yangi o'quv yildan boshlab aynan hozirgi kunda nizom, ushbu sohada nizom ishlab chiqish masalasi ko'rib chiqilyapti va yondashuvlar kadrlar tayyorlashda, ya'ni aynan muhandis kadrlar tayyorlashda qanday yondashuvlardan foydalanish kerak va ilm bilan ishlab chiqarishni bog'lash, ta'lim bilan ilm ishlab chiqarish integratsiyasini yo'lga qo'yish orqali muhandislar tayyorlashni yo'lga qo'yish aynan dolzarb mavzu hisoblanadi hozirgi kunda. Marhamat. Bu borada Toshkent arxitektura qurilish universitetida bir qator ishlar amalga oshirildi. Ya'ni muhandislik maktablar, oliy muhandislik maktablarini tashkil qilinyapti Toshkent arxitektura qurilish universitetida. Undan tashqari bu maktablar yuqorida hamkasblarimiz aytib o'tgandek, ya'ni ishlab chiqarish korxonalarini muammolarini o'rganib, shu muammolar asosida, masalan, oliy ta'lim muassasasiga kelgan talaba, birinchi kursdan iqtidorli talabalarimiz ilmiy ish boshlaydigan bo'lsa, o'sha korxonalar muammolarini asosida ilmiy ishlar shakllantiriladi. Tanlanishi bo'yicha. Ya'ni o'sha korxonani muammolarini biz oldindan hal qilib bera olsak, ertangi yo'nalishini ko'rsatib bera olsak, bunda bizni ertangi kadrlar tayyorlash borasidagi natijalarga ma'lum bir darajada erishgan bo'ladi. Marhamat. Joriy o'quv yildan boshlab abituriyentlarga bir qator imtiyozlar ham belgilab berilmoqda. Misol tariqasida aytish mumkinki, xalqaro sport musobaqalari g'oliblari o'zlar jismoniy tarbiya sport sohasida o'zlari tanlagan yo'nalish bo'yicha tanlov asosida emas, alohida, ya'ni abituriyentlarga ajratilgan kvotalardan tashqari alohida davlat granti asosida qo'shimcha kvotalar asosida o'qishga qabul qilinadi. Bu albatta abituriyentlar uchun qo'shimcha imtiyoz. Bundan tashqari biz bilamizki, hozirgi kunda magistratura mutaxassislari uchun ham qabul jarayonlari bormoqda. Magistratura bo'lmoqchi bo'lgan abituriyentlar uchun ham qo'shimcha imtiyoz. O'tgan o'quv yillarida bilamiz, shu til bilish darajasini belgilovchi sertifikatlar talab etilardi va mazkur farmon bilan B2 daraja talab etiladigan mutaxassislar uchun bir pog'ona pastga tushirildi, ya'ni B1 daraja talab etiladi. Bu ham albatta magistratura mutaxassisligiga o'qishga topshirish istagi bo'lgan abituriyentlarga qo'shimcha imtiyoz hisoblanadi. Zohid aka, yana bir savol bo'ladi. Mana yana biz ortga nazar tashlaymiz. Oldin test topshirgandan so'ng abituriyentlar uzoq vaqt kutar edi natijalarini va so'nggi yillarda bu tizim anchagina o'zgardi va vaqt masalasida ham juda ham tezkorlik yuzaga keldi. Shunga ham aniqlik kiritib o'tsak, marhamat. Bu boradagi talablar, ya'ni muddatlar, vaqtlar bu yil ham shunday o'z kuchida qoladi. Ya'ni demak, abituriyentlar test sinovlariga kirib chiqqandan so'ng ertasi kuniyoq o'sha to'plagan natijalarini bilishadi, ballarini biladi va respublikada to'liq test sinovlari yakunlangandan so'ng bir hafta muddatda abituriyentlar tanlov to'liq yakunlangan test sinovlari emas, tanlov to'liq yakunlangandan so'ng abituriyentlarning natijalari bir hafta muddatda e'lon qilinadi. Bu har doimga o'sha o'tgan yillardagi amaliyot bu yil ham davom etadi. Ya'ni demak, abituriyent ertasi kuni balni biladi, tanlovlar yakunlanganidan so'ng bir hafta muddatda o'zining o'sha talabalikka tavsiya etilgani yo etilmaganini bilishadi.
Va hurmatli ekspertlarimiz, biz bugun aynan bugun bizni kuzatib turgan teletomoshabinlarimiz, abituriyentlarimiz va ularning yaqinlari oldida turgan bir hayajonli daqiqalar oldidan gaplashdik va hozirgi kunda bu jarayonlar izchil ravishda davom etmoqda oliy o'quv yurtlarida va aynan mazkur tizimda har jihatdan mukammal tayyorgarlik qilinyapti. Eng muhimi o'z bilimini, iqtidorini namoyon qilmoqchi bo'lgan har bir yoshga faqatgina keng imkoniyat berish. Bundan unumli foydalanish faqatgina abituriyentning o'ziga bog'liq bo'ladi. Albatta, biz ko'rsatuv davomida imkon qadar turli savollar bilan bugungi mavzuni turli rakurslardan taqdim qilishga harakat qildik. Bugungi fikr mulohazalar uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz. O'ylaymizki, ta'lim bu har bir mamlakatning kelajagini belgilaydi. Ta'lim sifati nechog'lik yaxshi bo'lsa, sifatli bo'lsa, albatta, kelgusidagi kadrlar mana shu mamlakatning taqdirini ertangi kunini dunyo miqyosida namoyon qila oladi. Bu yo'nalishda albatta bugungi kun yoshlari o'zini iqtidori, salohiyatiga ega bo'lgan yoshlar qamrovi respublikamiz miqyosida juda ko'pchilikni tashkil etadi va albatta mana shu sinovlarda eng munosiblari, eng iqtidorli yoshlar o'zlari istagan oliy o'quv yurtlarining talabasi bo'ladi. Fikrlari uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz. Mahalla telekanali Minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz.